Bir bestseller ostida sabab bor. Bugun Mirandi va Mirandi Pro modellarimizni muvaffaqiyat sirini ochamiz. Mirandi birinchi sabab: universal modul tizimi. Mirandi modeli burchak tanlamaydi. Modul ko'rinishda ishlab chiqilgan bo'lib, xonangizning o'lchami va joylashuviga qarab istalgan tartibda joylashtirishingiz mumkin. Ikkinchi sabab: xavfsiz va qulay dizayn. Divan o'tkir burchaklarsiz ishlangan. Shu sababli u farzandlaringiz uchun ham mutlaqo xavfsiz va bezarar. Uchinchi sabab: amaliy va zamonaviy material. Model tez tozalanadigan teddy mato bilan qoplangan. Bu material kundalik foydalanishda qulay bo'lib, divanning toza va chiroyli ko'rinishini uzoq vaqt saqlab turadi. Mirandi Pro keng va hashamatli interyerlar uchun mo'ljallangan model. Standart o'lchami 350 ga 240. Katta maydonni mukammal to'ldiradi va xonaga muvozanat bag'ishlaydi. Yotoqxona, bolalar mebeli, stol stullar va yumshoq mebellar keng assortimentda sizni kutmoqda. Bizning manzil: Ibn Sino, Palma qatorida. Xonadoningiz uchun zarur bo'lgan barcha mebellarni bir manzildan toping.